Бронхиальный astma bormi, bronxiyollarda shamollash bormi, ayniqsa ko'k yo'tal bo'lib qoladigan kuchli yo'tallarga bizani mana shu Nukov siropimiz zo'r. Bitta ayol kolyaska bilan keldida, chaqaloq yosh, hali 6 oylikda, juda qiynalyapti bolam, bir yo'talsa to'xtovsiz yo'taladi, bu ko'k yo'talda, коклюш deydi, shunaqa qiynaladi. Siqilmang, bolangiz yaxshi bo'ladi, bu davosi bor kasallikku dedimda, mana shu siropni olib chiqib berdim. Shunaqa olib ketdi shu ayol, shu bilan bolasi yurib o'ynab ketgan. 3 oydan keyin man ko'rdimda, shunaqa foyda bergan, rahmat aytib o'shanda kelganda biz yo'q ekanmiz. Хорошо, qarang, mahsulot zo'rligiga buni hech qayerda analogi yo'q. Bizani telefon nomerlarimizga chiqasizlar, bizani kontaktlarimizda hamma adreslarimiz bor, xohlang kelib oling, xohlang telefondan доставка qilib oling.